Keling, hayotda bo'lishi mumkin bo'lmagan, ammo qiziqarli bir holatni tasavvur qilib ko'raylik. Bir kun tongda uyg'onib, dunyoda faqatgina birgina erkak qolganini sezib qolasiz. Qolgan barchasi esa ayollar va qizlarni tashkil etadi. Agar shunday hol ro'y bersa, sayyoramizda nimalar sodir bo'lar ekan? Bu yaxshimi yoki yomonmi? Muhokama qilamiz. Kichik o'zgarishlar. Siz uyqudan uyg'onib, nima sodir bo'lganini tushundingiz. Buning oqibati qanday bo'ladi? Hayotning ilk kunlarida o'zgarishlar unchalik ham sezilmaydi. Ammo biroz fursatdan so'ng barchasi o'zgara boshlaydi. Deyarli barcha sohalarda jiddiy o'zgarishlarni seza boshlaysiz. Masalan, erkaklar uchun mo'ljallangan reklama roliklari namoyish etilmay qo'yadi. Ayollarga mo'ljallangan mahsulotlar reklamasi tinmay namoyish etila boshlaydi. Erkaklar kuchi hisobiga ishlaydigan ishlab chiqarish sohalari yo'qqa chiqa boshlaydi. Yoki ularning o'rnini ayollar egallay boshlaydilar. Avvaliga bu g'ayrioddiy tuyulishi mumkin, ammo vaqt o'tgani sari barchasi o'z o'rniga tusha boshlaydi. Aslida bular muhim o'zgarishlar emas, bundanda muhimroq masalalar bor. Tug'ilish butun dunyo aholisini o'ylantiradigan masalalardan biri. Sayyoramizda atiga birgina erkak qolgan bo'lsa, qanday qilib aholi sonini saqlab qolish mumkin? Kuniga 150 ming, 160 mingga yaqin insonlar hayotdan ko'z yumishadi. Bu esa taxminan 120-130 yildan so'ng yer shari deyarli bo'shab qoladi degani. Albatta, sayyoramizdagi yagona erkak ushbu muammoni o'z zimmasiga olmasa adolatli bo'ladi. Ammo bu global muammoni uning yelkasiga yuklash to'g'ri bo'lmaydi. Bu haqiqatan uzoq deyishingiz tabiiy hol. Chunki yagona erkak bilan dunyo aholisini ko'rsatkichini saqlab turish mumkin emas. Ammo yagona erkak ham dunyo aholisi soniga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatishi mumkin. Masalan, Mo'g'ullar sardori Chingizxonning nasli juda ko'p bo'lib, statistik ma'lumotlarga ko'ra, birgina undan 16 million o'g'il bolalar nasl tarqatgan. Uning avlodlari ham u singari o'zlaridan ko'p avlod qoldirishgan. 2003-yildagi olimlar Taylor va Smithning tadqiqotlariga ko'ra, dunyo aholisining 0.5%ini Chingizxonning o'g'il bola avlodlari tashkil qilar ekan. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, kuniga o'rtacha bitta erkak 8 ta ayolni urug'lantirishi mumkin. Demak, agar dunyoda yagona erkak qolgan bo'lsa va har kuni 8 ta ayolni urug'lantirsa, bir yilda 3 mingta chaqaloq dunyoga kelar ekan. Ushbu erkak dunyo aholisining sonini tiklash uchun umrining oxirigacha 1000 ta chaqaloqning otasi bo'lishi kerak bo'ladi. Buning uchun 30-35 yil umri sarf bo'ladi. Iqtisod va himoya. Dunyoda qolgan yagona erkak uchun bu oson ish emas. Axir u doim diqqat markazida bo'lib, doimiy sayohat qila olmaydi. Mamlakatlarda esa iqtisodni bir maromda ushlab turish uchun turli mamlakatlardan kuniga 8 ta ayol tashrif buyurishlarini ta'minlashlari lozim bo'ladi. Oxirgi qolgan erkak sayyoramizda eng muhim insonga aylanishi tabiiy. Uni ko'z qorachig'idek asrashadi. Unga eng yaxshi qo'riqchilar beriladi. Yashash uchun esa hammadan alohida maxsus joy beriladi. Bularning barchasi dunyo aholisini sonini saqlab turish uchun juda muhim hisoblanadi. Bu vazifani bajaruvchi inson yagona bo'lganligi sababli hukumat ushbu insonni vazifa yakuniga yetmaguncha ushlab turadi. Yuqorida aytilgandek, vazifani to'liq bajarishga 30-35 yil sarf bo'lsa-da, erkak 14-16 yildan so'ng ozodlikka chiqarilishi mumkin. Chunki ushbu vaqt mobaynida undan tug'ilgan farzandlar voyaga yetishi mumkin. DNK, albatta bu so'z ishonarli yangraydi. Ammo bu holatda yana bir muammoga duch kelamiz. Chunki bolalarning geni deyarli bir xil bo'ladi. Axir otalari bitta, ularni DNK to'plami bir-biriga o'xshash bo'ladi. Agar ular jinsiy jihatdan yetilib nasl qoldirganlarida ham ularning avlodlarida turli kasalliklar yuzaga kelishi mumkin. Ilk avlodlarida bunday o'zgarishlar yaqqol namoyon bo'lib, 10 yillardan so'nggina bunday avlod sofligi o'z o'rniga tushadi. Boshqa o'zgarishlar, biz asosiy muammolarni ko'rib chiqdik, ammo yana qanday o'zgarishlar yuzaga kelishi mumkin? Avvalo, ta'lim sohasida o'zgarishlar namoyon bo'la boshlaydi. Aholi ancha savodliroq bo'la boshlaydi. Bu ayniqsa qizlarning ta'lim olishiga e'tibor qaratmaydigan mamlakatlarda ko'zga tashlanadi. Avvaliga ta'lim ko'rsatkichlari sezilarli darajada kamayib ketadi.
ammo vaqt o'tib o'z o'rniga tushadi. Bundan tashqari, dunyoda janjallar soni keskin kamayadi. Bunga sabab barcha sohalarda o'rinlarni ayollar egallaganlaridir. Tajribalardan ma'lumki, ayollar siyosatda ancha yumshoq va sokindirlar. Bu ayniqsa tashqi siyosatda namoyon bo'ladi. Shu bilan birgalikda davlatlar ichki muhiti mo'tadillashib, jinoyatchilik keskin kamayib ketadi. Erkaklar asosiy ishchi kuchi bo'lgan sanoat sohalari butunlay yo'q bo'lib ketishi mumkin yoki tubdan o'zgarishi aniq. Endi esa masalaga boshqacharoq yondashamiz. Agar dunyoda barcha insonlar yo'q bo'lib, faqat siz qolsangiz nima bo'ladi? Ilk taassurotlar. Avvaliga siz yolg'iz qolganingizni sezmaysiz. Tabiiyki, atrofdagilarning yo'qligini sezishingiz mumkin, ammo barchani birdek yo'qligini aniq bilmaysiz. Chunki buni sizga aytadigan insonning o'zi yo'q. Buning ustiga insonlarning birdaniga yo'q bo'lib qolishlari harakatdagi transportlarni boshqaruvini yo'qolishiga sabab bo'lib, yo'llar ko'plab halokatlarga to'lganini ko'rishingiz mumkin edi. Shuning uchun bunday paytda uyda bo'lib qolganingiz ma'qul. Ushbu hodisadan so'ng siz o'zingiz istagan do'konga kirishingiz, qirollardek hayot kechirishingiz mumkin. Ilk oqibatlar. Tabiiyki, barchaning birdaniga yo'qolishi natijasida siz bir muddat hayotdan zavqlanishingiz mumkin. Siz istagan qimmatbaho mashinada sayr qilishingiz, har qanday do'konga kirib, istaganingizni olishingiz, hatto ko'chada bezorilik qilishingiz mumkin. Ammo tez orada insonlar yo'qolishini, haqiqiy oqibatlarini his qila boshlaysiz. Odamlarsiz, yirik korxonalar to'xtashi natijasida bir muddatdan so'ng butun dunyoda elektr tarmog'i uziladi. Faqatgina gidroelektr stansiyalari odamlar ishtirokisiz o'z faoliyatini oylab, hatto yillab davom ettirishi mumkin. Bir qancha vaqt o'tib, metro va boshqa yerosti yo'llari suv ostida qoladi. Chunki yerosti suvlarini nasos orqali tortib olish uchun insonlar ishtiroki zarur. Shu orqali insonlarning birdaniga yo'qolishidan bir necha soat o'tib muammolar ostida qolishingiz aniq. Eng katta xatarni atom elektr stansiyalari keltiradi. Chunki ulardagi yadroviy yoqilg'i maxsus zaxiralarda ma'lum haroratda saqlanishi kerak. Odamlarsiz atom elektr stansiyalarida halokatlar ro'y berib, atmosferaga radioaktiv moddalar chiqarilishiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari, yoqilg'ining noto'g'ri saqlanishi natijasida yong'inlar kelib chiqqan bo'lar edi. Natijada inson ishtirokisiz yer yuzasida juda xavfli halokatlar ro'y berib, uni tanib bo'lmas darajaga olib kelgan bo'lar edi. Tirik qolish. Vaqt o'tib bunday holatda yashab bo'lmasligini tushunib yetasiz. Birinchi o'rinda issiqlik va yorug'lik manbasini topishingizga to'g'ri keladi. Ikkinchidan, ovqat zaxirasini to'plashingiz lozim va eng muhimi, yashash uchun yaxshi uy topishingiz kerak. Tepalikdagi keng uyni tanlaganingiz ma'qul, chunki uni atrofini o'rash uchun imkoningiz bo'lishi zarur. Shu orqali siz o'zingizni turli ofatlardan saqlashingiz mumkin. Shuningdek, siz o'zingizni turli yovvoyi hayvonlardan himoya qilishingiz mumkin. Aynan o'sha mustahkam uyda umringizni so'ngigacha hayot kechirishingiz mumkin. Dunyo ko'z o'ngingizda o'zgarib boradi va uning ko'rinishi havas qilarli bo'lmaydi. Shunday ekan, dunyoda yolg'iz emasligimizga, har birimiz o'ziga yarasha vazifani bajarayotganimizga xursand bo'lishimiz kerak.